Aziz yurttaşlarımız, ben sizlerge bugün Koreyada maşina haydashni qonun qoidasini o'rgatib ketaman. Har doim maşinaga o'tirishingiz bilan xavfsizlik kamarlarini taqasiz. Va yo'llari juda ham tekis, oson haydaysiz, lekin Seulga kelganingizda har doim probka. Mashinani haydash uchun osongina nimalarni olishingiz mumkin? Nima deyiladi? Pravalarni olishingiz mumkin. Tez olasiz, testlarini topshirsangiz, shu testiga borasiz. Ansanda ham bor, u test qiladigan joylari. Hamma shaharlarida bor. Testiga borasiz, rus tilida, ingliz tilida, koreyat tilida va xitoy tilida. Topshiriladi testlari. Testini topshirgandan keyin maktabiga borasiz. Maktabiga borib, bir pasda mashina minishni o'rgatishadi. Imtihonlardan yaxshi o'tsangiz, pravani sraz berishadi o'sha o'quv markazlaridan. Ularni ham qoldiraman, keyinchalik sizlarga qaytlarda o'qish mumkinligini. Va Koreyada mashina haydash uchun albatta pravingiz bo'lish kerak. Ichib olsa ham bo'lmaydi. Ichganingiz ham sraz chiqadi va Koreyada mana bunaqa Seulda mashina haydasangiz har doim probka bo'ladi. Doim probkali ko'chalar bo'ladi. Keyin Koreyada mashina haydaganingizdan ko'ra avtobusda yurganingiz va metroda yurganingiz qulayroq. Mana avtobusning yo'li o'zining yo'li, probka yo'q. Bemalol ketaveradi. Bu yo'ldan yursangiz sizga shtraf bo'ladi. Avtobusning yo'li bor va mashinaning o'zining yo'li bor. Metroda yursangiz ham tez yetib borasiz, avtobusda yursangiz ham tezroq yetasiz. Manaqa kunlari, probka kunlari. Erta probka har doim bor. Erta bilan va kechki payt ishdan chiqqanda probkalar juda ham ko'p bo'ladi. Ayniqsa Seulda probkalar juda ham katta probka bo'ladi. Misol 5 km joyga 5 minutda boradigan bo'lsangiz, Seulda 5 km'lik joyga yarim soatda borasiz. Mana hozir ham ko'rsatganimdek, mana qarang. 1:15 da. 3 km'da hozir siz 20 minutdami? 20 minutda borar ekansiz. Radi. Seulda ko'chalar mana bunaqa chiroyli ko'chalar. Yo'llar har doim tip-tiniq. Ko'chada militsiyalarni ko'rmaysiz. Samiy glavnisi militsiyalarni ko'rmaysiz, faqat kameralar sizni oladi ayblaringizni. Kamera shunda oladi, tez o'tadigan joydan tez, sekin o'tadigan joydan tez o'tib ketsangiz, kamera oladi-da, sraz uyingizga jo'natadi. Shtraf sizga. Yomg'irli kunlari mashina haydab bo'lmaydi. Koreyada ayollari yomg'irli kunlari hamma probkani ayollari qilib beradi. Ko'chalarni ko'rsatingda hamma yoq ingliz tilida va koreyat tilida ko'rsatib berilgan. Boradigan joylar bemalol kartada xaritami nima deyiladi bu? Bemalol manbabani qarang. Koex, Hannamdo, Koex deb o'karischalab va inglizchalab yozilgan. Hammasini bemalol ha, shunaqa. Bemalol topib borasiz boradigan joylaringizni. Yo'llari ham tekis, bir tekisdan. Haydash usullari ham oson, haydash osonroq deb o'ylayman. Agar probka bo'lmasa, juda ham mazza qilib haydaysiz. Men o'tgan gal qaytga bordim. Chejudo degan shaharga bordim. Chejudo orolchasi u. U orolchaga borgan kunim shunaqangi ajoyib orolcha ekan, mashinalar yo'q ko'chada. Umuman mashina yo'q. Mazza qilib mashina haydaysiz. Kim aytdim? Voy, bu yerda odam uncha yashamaydi. Qishligi uchun uncha odam chiqmas ekan ko'chaga, lekin yozda u sayohat yo'q-ku u yoq. Yozda ko'p bo'lar ekan mashinalar. Lekin men o'tgan safar borganda mazza qilib mashina yo'q, probka yo'q, mashina yo'q, mazza qilib yo'llar tekis, mashina haydadim. Mana bu kunlari qaranglar, odamlar avtobus kutadi, ko'ringlar. Avtobus osonroq. Ularning uylarida mashinasi bor, lekin mashina haydab chiqmaydi. Chunki avtobus osonroq bular uchun. Yo'nalishimni ozgina o'zgartiraman. Uzrli.